Stronger komandasida juda katta yangilik. Xudo xohlasa, biz lazer apparatlarimizni olib kelib olganmiz o'zimiz ishxonamizda. Oldinlari bir oyga заказ olardik, hozir 20 kunga, xudo xohlasa, заказ bersalar, tayyorlab berishimiz mumkin bo'ladi va xohlagan dizaynlaringizni tayyorlab berishimiz mumkin bo'ladi. Internetdan навес gullarini shuni olib bersangiz, o'sha bo'yicha ham tayyorlab berishimiz mumkin bo'ladi, chunki hamma narsamiz o'zimizda, instrumentlarimiz ishxonamizda. To'liq навес ingizni tayyorlab, olib установка qilishlarimiz. Bu tomonda tayyor навес larimiz bor, xudo xohlasa, ularni egalariga установка qilamiz. Bundan keyingi заказ qiladiganlar 20 kun kutasizlar, xolos, bir oy kutmaysizlar, inshaalloh. Xudo xohlasa, lazer apparatlarimiz o'sha eng yaxshisidan, zo'ridan, ishlarimizni ancha osonlashtirib qo'ydi. Bunga ketadigan vaqtimizga 15 kun, 10 kun vaqt kutardik, навес ni gullari kelishini, ularni ochirib kutardik. Endi, xudo xohlasa, ochirib bo'lmaydi. Sizdan заказ ni oldik, shuni лист qo'yamiz, sizni dizayningiz bo'yicha tayyorlashni boshlaymiz. Xudo xohlasa, 20 kunda tayyorlaymiz. Agar 20 kunda eng zo'r, eng sifatli ham arzon, nimaga arzon deyapman, apparatlarimiz hamma yo'g'i o'zimizda bo'lgandan keyin narxlari ancha arzonlashadi. Sifati eng yuqorisidan bo'ladi. Endi narxini tushunasizlar deydigan bo'lsangiz, sifatini zo'r qilib berishimiz mumkin, стенка larni qalin qilib, zo'r qilib. Sizlarga ham xuddi shunaqa zo'r навес lar kerak bo'lgan bo'lsa, o'zi orzuyingizdaqa, niyat qilganingizdaqa навес lar qildirmoqchi bo'lsangiz, pastki nomerlarga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumot beramiz. Заказ qilsangiz, sizga ham qilib beramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.